Balam, apan qani? Apam etizlik ketdi. Ma bir nimani bilib bag'in desam, o'rganish qilaman deb turib oldi da. Enangning degani rasma? Davlatlik imtihon yiqilish qolgandi. Shu. Ketira, unda qasqiningni. Senda ketmak imtihon berishni kim qo'yibdi? İmtihandan o'tadigan taqdirdimi? Ya'ni shu, dehqon bo'lasan, dehqon. Maqara. Dehqonning bolasi dehqon bo'ladi deganni biladigansan, ha? O'zingga chaqaloq ish qil. İmtihon beraman deysan ataxi. Bu deganing xato dada. Nim deding? Mening deganim xatomi taxi, ha? Sen men bilan takallashqidek bo'ldingmi? Seni o'qitib, mushunchalik qilib qo'yganimga xo'sh bo'lsam bo'larmiki? O'qitmay desa, hili o'y kelib, hili bu kelib, jarimon olamiz deb boshdan og'irtgan. Xat. Hey, ko'zimga sat ko'rinmay o'rningda o'tir. Tura deyman. Bu gelden keş. İmtihan vermez, okuyman deysin artık. Man gel yandırıldayk oldum. Bu yitimek. İmtihan vere, oku. Bu gelden keş. Man gel yandırmak için artık. Gel yandır. Gel yandırmak için. Kaçma. Kaçma. Hey, ne varsa. Tokta değme. Rasa obdan qilding dada. Uni toza urish kerak. U bir nimaga tayoq to'g'ri deymi? Shunday qilayotganishni qara. Uning tayoq oz bo'lib qoldi. Yang desa oldida kelib yugurgan. Opisi balduroq kelib. Men tomoqni atmasa, u nadik tomoqni yedi kim tang? Men gap yondirayotganini qara, bu itning bolasining. Shu emasmi? Hayvon bolasini boqsang, og'iz buningni yog' etar. Onundaki yetimni baksang, og'iz buningni qon etar degan rast gapkan Juma. Rast. Uni ilmi bakda qilib ketdik dada. Obdan balam, tatliq balam. Sen mening isil balam, ha? Yaxshi o'qi balam. Men seni bek yaxshi ko'raman, ha? Sen uyda turibda mening azroq ishim botdi. Men qaytib kelganda sen yaxshi ko'rdigan narsalardan og'ish kelaman. Ma'qulmi bolam? Ma'qul dada. Men ketdimamsa, ha? Xo'sh dada. Xo'sh. Appa. Oy, qahramon. O'rganishingni qilmay bu yerga kelib qolsang-ku bolam. Nim bo'ldi? Bolam, o'rganishingni qilsang bo'lmasmidi? İmtihan yiqilishib qoldi emasmi? O'rganishingni obdamroq qilmasang bo'lmaydi bolam. Bana qarag'ana jilim bolam. Nim bo'ldi? Yig'lagan sen olsa. Senin balam. Balam yeni vurgan oksulanma. Buna bende. Seni aşırıdan karniyat adamın kolunu koydum. Eğer dadam rahmeti hayat olgan bolsa, bundan seni kalmasıydım. Senin balam. Görsün seni balam. Bitalay balam. Kahraman, senin balam. Dada, ben mektepte mağayamsa.
Maktabga maqamsan bolam. Ha, sana hevsim kelib juma o'g'lim. Qara, men sana pul beray. Qo'sqinga sucho qara. Lag'man ip ber. Qo'sqingni hargiz och qo'yma. Ma'qulmi bolam? Ha? Rahmat ota. Hech qisi yo'q. O'g'lim, kechda bozorga qaytib kel. Ma'qul. Ha. Qaraysan-ku. Nim bo'lding? Sen xiyolingda menga pul bergan demoqchimisan? Hey, men qara. Seni o'qitish uchun zot qanchalik pul ketganligini sen bilamsan. Ko'zingga sat ko'rinmay, darhol o'rningda turib, maktabingga bor. Menga deyman, ko'zingga sat ko'rinma, menga. To'nalarni ilib, tapsa maktabingga bor. Tapsa bo'l. Ko'zingga ko'ringuchi bo'lma. Menga deyman. Hey. Eshik o'tirsan-ku. Çay koy. Laqaraq qo'ya, laqaraq. Nimacha ayab qo'ysa? Qahramon. Balam Qahramonjon, to'xtab turg'in. Bu pulni oz bo'lsin yeningga sep qo'ygan. Ala. Hey. Onun nima berding? Yenimda ishimda ishki qo'yib atdi. Ballarning oldida xijil bo'lib qolmasin deb berdim. Mao, nereden kelgan pul? Ha? Tünügün göç ağanda işip qalğan pul edi. Yo'q, ya. Yolg'on gap bo'ldi, ha? Uningdan keyin sen puldagilimni ko'p topdi. Gel, nima qarab tursa? O'zimni to'liqsat ko'rinmay, maktubim bor. Mamamsa. Hey, shu seni nima qilib yotsan bola, ha? Hoş, nan, kiyim-kechak berib beqiyapman. Bunga rozi emassan? Mana, yurgin. Qo'rlamang hargiz, hayvon emas ularmi inson. Bermang azab, suluq dillarga, yiriklikda chekmasin pig'am. Bermem azap, suluq dillarga, giriplikda çekmesin pig'am. Öz o'g'lini qadrlab dadam, soldi azob yetib o'g'ilga. Öz o'g'lini qadrlab dadam, soldi azob yetib o'g'ilga. Intib bitin bichora o'g'il, qilgan edi zodina gunoh. İmtihonlar yaqinlashib qoldi. Tayyorliging qandaqroq? Herhalde yaxshi. Urma bize. Yaqamni qo'yib boris. Sen Nima nochiqding qilasan? bu, ha? Yaqamni qo'yib o'tib qolay. Ata, ha? Mavering Meni ura. bekachimi boris? Nochiqsan urib boqmamsa. Ura. Astagfirullah, yaqamni qo'yib deyman. He. Mavering ura. Bo'ldi qilinglar. Bo'ldi qilinglar. Akam keldi. Qani, nochilig'ini qilmamsa. Qila, ha?
Neymiş Yetіңі oğlan осы қылмапсы. Nemiş olatdı? Mektep ketvatsam. Qila. Kaçta men sokup etti. Nemiş sokusan desem. Mal ilgisinden oğur kişilik degendek. Bika demika. Men urup ketvatmam da. Muşundaq mı öhtemi kılgan barmı? Emas bu, varsa qata. Hem günah varsa. İşini qilish. Qat to'xtab turish. Boldi varis. Sen kirip ketken. Ay, mağa ala. Sen kirip ketken. Fukanға özüm gep qılay. Boptu. Qat to'xtabdi qahramon. Dadam bunday o'chimni olmaydigan bo'lsam. Aldırmaydı. Akılsız. İnanın hak orası qarab turdu mu? Hakni nemişki uğurmaysan? Nemişki inanın üçünü ipemeysen? Bu akılsız. Bu yakile demen. Bu akılsız. İnanın üçünü nemişki ipemeysen? Hak inanın orası qarab turdu mu akılsız? Bu akılsız. Kuluğun gep anlamamdı. Ben sana ne çıkıttım dedim ha? İnanın hakla bozuk kısa. Qarab turma dep ben sana dedim mi demedim mi ha? Akılsız. Tayaqның tayını tet baqa. Hakni. Bana okşaş ursağmamdı ha? Dadı bir bulmagan bilan. Anan bir go ha? Kina okşaş emas bu akılsız. Ne bu hakni inanın orası qarab tursan? Ha? Gep qila deyman. Ben sana tayaqның tayını tet qo'yay. Bu akılsız. Hakni bana okşaş ursağmamdı. Gep qila yetimek. Gep qila deyman. Bundan keyin haq inanni urus qarab turib baqaqini. U noahli. U yetimek. Acaba adamı. Hey, sana imtihan berishni kim qo'yibdi, ha? İmtihandan o'tadigan taqdirdimi? Yana shu dehqon bo'lsa. Dehqonning bolasi dehqon bo'ladi deganni biladigansan. Cho'chirni xamsalabsan. Seni o'qitadiganga cho'q qara. Mening bir timi pulim yo'q. Bir timi pulim yo'q. Hey, yetim o'g'loq. Seni o'qitishga necha yildan beri qanchalik pul xarjlaganimni bilamsan, ha? Baribir qig'ining bilan cho'q qara. Yana shu, nadika bo'lasan, nadika.
Osmancan. Hoş xabar balam. Sizni bu yer kelmang degandim, opa. Bu ishlarni o'zim qilib tugatdim. Hoy jinim balam, sana chaqiriq kepti. Nima? Chaqiriq keptimi? Qani o'qib baqqina, qaysi maktabdan keldikin? Şinjan Üniversitesi'den kepti, opa. Rasma, yolg'on aytmagansa? O'qish pulini qanday qilamiz? Dadanga ahvolni tushuntirib baqay balam. Lekin uning qo'shilmaydiganligi ko'zimga ko'rinib turdi. Mushu kunlarda uning yuragi toshdek qetib ketdi. Agar faqat amal topolmasak, urug' tuqqanlardan oz to'la bo'lsin qarz elib, dadanga uqtirmayla seni yo'lga sep qo'yman. Sen xotirjam bo'lgin o'g'lim. Bir amallarni qilib bo'lsimi, seni cho'qim maktabga yo'liq solaman. Örümchiga berib olsam, bir tarafdan o'qib, bir tarafdan ishlab, turmush ham o'qish rasxotimni o'zim hal qilaman. Sizga eg'rimni sanmayman, opa. O'qish. Endi bo'ldi qilsak bo'ladiki, xotin, ha? Uni moshinchilik o'qitganimmi? Yetib qo'sh, ha? Sana desem xotin. Endi o ma uyning ishini qo'liga olsin. Bizning bu orom oldigan vaqtimiz bo'lib qoldi, xotin. Lekin dadasi. Nima lekin o? Gap bir quloq ishki. Endi uni o'qitadiganga cho'qara, mening bir timi pulim yo'q. Meni qoyil qilaman deb puli og'ir bo'lma. O'qitqing kelgan bo'lsa, o'zing bir amal qilib pul tepib o'qitsang bo'laverdi. Mening karim yo'q. Bu ishga cho'qara. Meni to'la aralashtirib olma. Mening karim yo'q. O'zing qanday qilsan qil. Mushu avtobusgan, opa. Mushimikan. Jinim balam, qahramon. Sen maktabga borgandan keyin hargiz o'yinga berilmay, yaxshi o'qigan. Mening umidimni aqlab olam. Ma'qul, opa. Sizmi o'zingizni asrab. Men maktabda o'qiyman deb sizni jafoda qo'ydigan bo'ldim, opa. Hargiz undaq demagin balam. Sen baxtingni topsanglar, men shundan xursand. Yaxshi o'qigan. Xo'sh, opa. Aman bo'lib. Jinim balam, seni Xudoga topshirdim. Xo'sh. Mashinaga chiqqan. O'zingizni asrang, opa. Ma'qul. Xo'sh balam. Xo'sh, opa. Maktabga berib qo'shatingizni Xo'sh. unutmagin balam. Berib qo'shatingizni o'tgan. Xo'sh. Seni Xudoga topshirdim balam. Oq yo'l bo'lsin. Xo'sh, opa. Xo'sh balam, xo'sh. Berib qo'shat yozgin, ma'qulmi? Can balam deb bakkan anamsın. Derya, derya, seyirleşleri. Yüz yüzümge akkan anamsın. Derya, derya, seyirleşleri. Yüz yüzümge akkan
Baqrat. Mağın qarğını. Rastdan it. Rastdan it dağıtıman. Qahraman nega ketdi? Gap qila. Qo'ydim. Mağa rast gap qil. Bilmayman. Bilmayman. Ha? O yetim o'g'loqni qaysi puling bilan o'rimchiga yo'lga solding? Ha? Qarz oldim. Nim dedim? Qarz oldim. Ma gapni qara. Sen taqiy haqdan qarz pul oldingmi? Ha? Kimdan olding? Ha? Qaysi saxovatchi sana pul beribdi? Sen onunla bir iş qilib berganmiding? Ha? O sening qo'shningmidi? Gap qila. To'la qalaymaqan gumon qilmislar. Enimdan qarz oldim. Agar ishonmaslar, berib so'rab baqslar bo'lmadimi? Astagfirullah. Bu qarzlarni endi qanday qaytarsan? Ha? Qanday qaytarsan? Nadigachilik qilib bo'lsimi? Cho'qim qaytaraman. Meni tulish beramikin deb ham xil qilma, uqtongma. O'zing qanday tulsan tula. Mening bu ishlar bilan ko'rim yo'q. Kalmam bilib turay. Gapimiz gapchimi? Cho'qimga Faqat tushunamadim. Menga tushuntirib qo'yaman. Seni qıçaşqan, g'arq masjidlarning ustiga sakrab chiqib, mushuk degan to'qi yurak, nochi bo'lsang maydonga chiq deb tikan, hiliq mushuk sakrablam qoch qiltirdi demamsizlar. Qarab degan. Alomatasi jubo, ha? Sodiqcha ukan, bu bola o'rta maktab o'quvchisi qiladi. Uningga aroq ichkizni saqlab bo'ladi. Nima deydim Allah? Agar darsni qaytdi. He, artıq aralashma. Araqni tassangmi bunda, gaday, ha? Haqa og'zini turib nima qilay? Qani. Xo'ja. Che, qarab tursa. Xo'ja. Xo'ja. Ha. Gel. Amsa. Gel. Hoş. Kim buldu? Kuya, duymamsan? Kuya deyman. Bari. Ha, qani xo'ja. Bari, bu araq naring ketdi, ha? Sizlarga bir usul o'ynab turay. Amsa, men o'ynashni boshladim aka. O'ynadoq, ha? O'ynaymiz bugun. Bugun yashaymiz, ha?
Bo'ldi. O'ltira, ukam, o'ltira. Ha, Bo'ldi, o'ltira. Ani qo'ldan tatole. o'ltira deyman. Che. Bo'ldi, jimotda. Varisjon uka. Biz qachongacha mushundaq zakkisi yo'q ochiq aroqni ichaveramiz, ha? Manda uyingdan katta, to'qol go'shi degandek narsani achitsam, zakkus qilib istak bo'lmamda. Aka, o narsalar bu bor, lekin pishirib yeydigan uy yo'q-da, ha? Dava. Mana da'atlan gap. Senli çatak yo'q desang-chi qara. Uy degan mana menda, ha? Qanday dedi? Shu, akimiz bor. Sodiq akamning qo'lidan har ishni deyman. Varisjon. Sen de meni tushunmaysan, ha? Men Sodiq akamning cho'qara. Qo'li yetmaydigan narsa yo'q, ha? Ajralamadik. Uyga bordik, ha? Mayli. Pul to'lab at. Ey, pulni to'lab o'tmayapsizlar, ha? Pul, ma pul to'lab Mau narsalarni og'ash ketay. Nechi bo'lyapti? Qo'lingdagi yetadi. Aka. Mana. Xo'sh. Mahmud. Lanet o'g'rilar. Xuddi meni to'qollarim bilan tanishdik. Eng semiz, eng yo'g'on to'qollarimni o'g'irlab emasmi? Bo'ldi, Qalandirlar. Bu o'lgurlar. Chechilavermay chaylarni isla. Chechilmay qandaqmi tura olayman, apsi? Uni qo'y. Bo'ldi qiladi-da. Bunchalik qilib ketmak ishmi emas-ku bu. İlohim, mashini biz üləsən. Xudoyim jazoni berasan o'g'irlarning. To'qollarimda onasining haqqi bormi-ki? Bu o'lgurlar.
Savaqdaşlar, bu bir mavsumlik o'qishni qalbilik tamomlab, yana bir o'qish mavsumini kutib olish oldi turibsizlar. Men sizlarga bir ishni o'qtirmoqchi. Savaqdash qahramon bu mavsumda tirishib o'rganib, a'lo natija topganlik uchun men uni o'rganish hayit qilib tayinladim. Buningdan keyin men sizlarning uni texmi qo'llab berishinglarni umid qilaman. Qahramon, Ha? siz uchun qalbimdan tabriklayman. Rahmat. O'rganish boshlab, qayerga boramiz? Maydon tarafga. Ikkimiz hozir bilan ketib boramiz, bo'lamdi. Ma'qul. Bu yerda o'tiray. Qahramon, ikkimiz yaqin do'stlarimiz qolaylik. Sizga shundoq qilib qarab ekanman. Haqiqatan tirishchan ekansiz. Endi sizga qoyil bo'ldim. Unchalik emas bu. Ikkimiz ham partidosh, ham yaqin do'st bo'ldik. Mening ko'zim tutqanim. Buningdimi yaqin do'stlikni demoqchiman.
Bechara balam. Günlerin qandaq ötüp atqandı. Vaqtida pulni ivetip turamadım. Sen xeytangda ta'tilda baramayman depsen. Belkim o'qish puli tepish uchun ishlash xiyolida bo'lgan bo'lsan kerak. Bechara taleysiz balam. Sığınışı otada puçulangan kalbimni qachonmi tinchlantirasiz? Qachonmi jinim apa deb oldimda paydo bo'lasiz? Xayr. Bomba kelgusi uchun. Qahramon, sizning yurgingiz bormi? Gapingiz bek ochiqchimi sizni? Ajab buni so'rab qoldingizmi? Shundaqmi so'rab qo'ydim. Yo'q. Men bilan yuradigan qiz texi bu jahonga apridi bo'lmagan bo'lsa kerak. Apridi bo'lgan bo'lsa-mu, topolmay yurgansiz balkim. Yoki o'qishni bitirib bo'lib, xizmatga chiqqandan keyin muhabbatlashishni o'ylashyapsiz. Meningcha, muhabbatning vaqti soati bo'lmaydi. Agar ikki qalb bir-birini haqiqiy yaxshi ko'rishsa, muhabbat tabiiy shakllanadi. Qandaq tabiiy? Masalan, ikkimiz bir-birimizni haqiqiy yaxshi ko'rishib qolsak, bir-birimizga mehrimiz tushib, ko'ngil rishimiz uzluksiz birikib qoladi. Aski. Degine balam. Sana neçe pul lazım? Mansum dada. Buncha ko'p pulni nim qilsan balam? Voy, opa. Men sana necha qitim tijorat qilaman dedim-ku, ha? To'liq sizni tugitibla o'qimayman deb maktabdan to'xtab qolgandan keyin tijorat qilaman degicha etizeri qishlarga yordamlasang bo'lmamdi. Bo'ldi. Onu ig'ir emgekten izlib tugatsin demsen, ha? Og'zing kelganini jo'layverdi ekansan. Qandoq degan gap bu? Mana bu Mansum. Rahmat dada. Tugisi yana beriman o'g'lim. Xotirjam bo'l, ha? Dada, sana ko'p rahmat. Xo'shamcha. To'xta o'g'lim, to'xta. Sana desamchi o'g'lim, o'g'il bola degan pish kerak. Yo'qitishnimi, tepishnimi bilish kerak. Buni esingda chin tut o'g'lim. Ma'qul dada. Xo'sh. Ha, desili balaga pul beraverib, yomon o'gitib qo'ydigan bo'ladi dadasi. Bu ishlarga sen to'liq aralashib ama. Boya u tijorat qilaman dedi-ku, ha? Bekotalab bo'lib qolsa qanday qiladi? Yeni geldi. Altan, dedim şundak taliyem acıma. Doğru dedi. Rasta vatsa. Arakni içti. Çok Gel. Seni hoca.
Araqni alama ko'tirib qo'ysan jimo, ha? Barışcan ukum, qani, cho'ng-cho'ng tikmamsan. Aka, bo'lsa men tikaman, ha? Ey! Sodiq akamizning qarz olsang bo'lmadimi, ha? Shu gap emasmi? Akimiz degan beraverdi. Akamizni puljiq deyman, puljiq. To'g'rimi? To'g'ri. Qanda qarz olamsa? Ma'qul. Qaytara olamsa? Aka, men degan o'g'il bola. Xotirjam bo'la. Qanchalik bo'lsa u qaytaradi. Bana de. Ben sana bir etlik mesaj verim. Eğer vaqtida qaytaramazsan, keyin ol. Xotirjam bo'l. Varsa che buni. Che. Ma'qul. Ha, tikishmamdoq. Kelib, ha. Kelib. Ben başlap turay. Ben mınsınmanda. Agashdi. Menmi? Agashdi. Menmi agashdi. Ha, yana tikdi. Otmamsa? Ota. Attımsa? Dakika. Aling bacıma, ha? Ahmet degan bana şu. Sana Ale aka. Ale. Keldingizmi? Mana bu ish haqqingiz. Ha. Bu yerga qo'l qo'yib o'ting. Xo'shamsa? Xo'sh. Qahramon. Nima ish qilyapsiz? Kitob ko'ryapman. Turing, sizni muhim bir joyga opiraman. Kechiring, bugun boramayman. Bu kitobni ko'rib tugatmasam Voy, bo'lmaydi. bo'ldi qiling. Kitobni boshqa bir joyda o'qib olmamsiz. Juring. Rostili boramayman. Juring degan kim juring? Qo'ping. Voy, bo'lmang. Nima boramsiz? Yatak kirib kiyimlaringizni almashtirib oling. Men kiyimlarimni almashtirib chiqay. Chiroyli kiyimlaringizni kiying. Bo'lamdi? Ma'qul. İşimiz bir saatdan keyin maktabni oldi tushiraylik, ya. Kechalarda uxlamay zinhar Jon bolam deb boqqan onamsan Daryo siq yoshlari Yuz ko'zimga oqqan onamsan Daryo siq yoshlari Yuz ko'zimga oqqan onamsan Dilmishimni oqsitga qildi Manga berib boqqan onamsan Manga berib boqqan onamsan Kecha kunduz dardimni tortib Saqatarga qatman onamsan Kecha kunduz dardimni
bir meningla baxtimni izlab kunda man pal ochgan onamsan mening uchun yig'lab yig'inib yo'llarimga chachqan onamsan mening uchun yig'lab yig'inib yo'llarimga chachqan onamsan men uchun cho'g'lanib kuyib yurak bag'ri yoqqan onamsan yurak bag'ri yoqqan onamsan manga atab barini tugel talay azab tartgan onamsan Balam, apan qani? Apam etizlik ketdi. Ma bir nimani bilib bag'in desam, o'rganish qilaman deb turib oldi da. Enangning degani rasma? Davlatlik imtihon yiqilish qolgandi. Shu Ketir ava unda qasqiningni. Sendek yetimek imtihon berishni kim qo'yibdi? İmtihandan o'tadigan taqdirdimi? Ya'ni shu, dehqon bo'lasan, dehqon. Mana qara.
dehqonning bolasi dehqon bo'ladi deganni biladigansan, ha? O'zingga chog'liroq ish qil. İmtihan berman deysan ataxi. Bu deganing xato dada. Nim deding? Mening deganim xatomi taxi, ha? Sen men bilan takallashqidek bo'ldingmi? Seni o'qitib mushunchilik qilib qo'yganimga xo'sh bo'lsam bo'larmikin? O'qitmay desa, hili o'y kelib, hili bu kelib, jarimon olamiz deb boshda og'irtgan. Xap. Hey, ko'zimga sat ko'rinmay o'rningda o'tir. Tura deyman. Bu yerdan kesh. İmtihan berman, o'qiyman deysan ataxi. He, men gap yondiroqday qo'ldingmi? Bu yetibek. He, imtihan bera, o'qi. Bu yerdan kesh. Men gap yondirmoqchiman ataxi. Gap yondira. Gap yondirmoqchi. Kaçma! Kaçma! Hey, eğilse! To'xta deyman. Rasa obdan qilding dada. Uni toza urish kerak. U bir nimaga tayoq to'g'ri deymi? Shunday qilayotganishni qara. Uning tayoq oz bo'lib qoldi. Yang desa oldida kelib yugurgan. Opisi balduroq kelib. Men tomoqni atmasa, u nadik tomoqni yedikin tang. Men gap yondirayotganini qara, bu itning bolasining. Shu emasmi? Hayvon bolasini boqsang, og'iz buningni yog' etar. Uningdek yetimni boqsang, og'iz buningni qon etar degan rost gapkan juma. Rost. Uni ilmi bakda qilib ketdik dada. Obdan bolam, tatliq bolam. Sen mening isl bolam, ha? Yaxshi o'qi bolam. Men seni bek yaxshi ko'raman, ha? Sen uyda turibda mening ozroq ishim botdi. Men qaytib kelganda sen yaxshi ko'rdigan narsalardan og'ish kelaman. Ma'qulmi bolam? Ma'qul dada. Men ketdimamsa, Xo'sh. ha? Xo'sh dada. Xo'sh. Appa. Oy, qahramon. O'rganishingni qilmay bu yerga kelib qolsang-ku bolam. Nim bo'ldi? Bolam, o'rganishingni qilsang bo'lmasmidi? İmtihan yaqinlashib qoldi emasmi? O'rganishingni obdamroq qilmasang bo'lmaydi bolam. Bana qarag'ana jilim bolam. Nim bo'ldi? Yig'lagan sen olsa. Senin balam. Bana yeni vurgan oksulanma. Buna mende. Seni aşımdan karniyat adamın kolunu koydum. Eğer dadan rahmeti hayat olgan bolsa, bundan seni kalmasıydım. Senin balam. Görsün seni balam. Bitalay balam. Kahraman, senin balam. Dada, men maktabga mangayamiz. Maktabga mangansan bolam. Sana hevsim kelib juma o'g'lim. Qara, men sana pul beray. Qo'sqinga sucho qara. Lag'man ip ber. Qo'sqingni hargiz och qo'yma. Ma'qulmi bolam? Ha? Rahmat dada. Hech qisi yo'q. O'g'lim, kechda baldira qaytib kel, ha? Ma'qul.
Ha. Qaraysan-qo. Nim boldun? Senin xiyalında bana mı pul bəsken demekçimisən? Hey, man qara. Seni okutuş üçün zadı qançilik pul ketkenligini sen bilemsen. Gözümü set görünmey. Derhal ornunda durup mektubun bak. Bana deymen. Gözümü set görünme. Bana. Bu Allah'ın eli. Tapsa mektubun bak. Tapsa bol. Gözümü görünmüş bulma. Bana deymen. Hey. Işık otursan bu. Çay koya. La qarak koya, la qarak. Acil ayap koysa. Kahraman. Balam Kahramancan, to'xtab turg'in, ha? Bu pulni oz bo'lsin yeningga sep qo'ygan. Ala. Hey. Onu qilin bədin. Yenimde şimdi işki koy battı. Ballarının aldığı xecil bop qalmasın dep bədim. Mao, nereden kelgen pul? Ha? Tönügün göç ağanda işip qalğan pul edi. Yok ya. Yalğan gep otdun, ha? Onundan keyin sen pul belgelimni köp baktın. Gel, nima qarab tursa? Gözüm solu set görünmey. Mektubum bak. Bak bunu sen. Hey, şu zat senin. Ne kadar yaksak ola, ha? Onunla aş, nan, kiyim keçek verip bir kuvvetimem. Bununla razı mısın sen? Bana, yürgüz. Horlamam hergiz hayvan emas olur mu insan Benim azam suluk dıllarga Giriplikta çekmişsin pigan Benim azam suluk dıllarga Giriplikta çekmişsin pigan Öz oğlini kadirlep dada Saldi azap yetip oğulga Öz oğlini kadirlep dada Saldi azap yetip oğulga Entip bikin biçare oğul Kılgan idi zadine günah İmtihonlar yaqinlashib qoldi. Tayyorliging qandaqroq? Herhalde yaxshi. Urma bize. Yaqamni qo'yib at, Boris. Sen Nima noçtun qilasan? bu, ha? Yaqamni qo'yib at, o'tib qolay. Ata, ha? Mavirin Meni ura. kechirma, Boris. Noç olsan vurup bakmam sen. Ura. Astagfirullah, yaqamni qo'yib at deyman. He. Mavirin ura. Bo'ldi qilinglar. Bo'ldi qilinglar. Akam keldi. Qani, noçligini qilmam sen. Qila, ha? Nemish Bo'ldi bo'lganti? qilmam sen. Nemish bo'latdi? Maktabga ketyapsam, Qila. qasddan meni so'qib o'tdi. Nemish so'qisan desam, mol egisidan o'g'ri kuchlish degandek. Bika demika, men urib ketyapman-da. Mushundaqmi o'ktamni qilgan bormi? To'g'ri emas bu, varsa xata. Xata, hamma gunoh varsa. Ishini qilisha. Qat to'xtab turish, ha? Bo'ldi, Boris. Sen kirib ketgin. Ay, manga. Sen kirib ketgin. Ukamga o'zim gap qilay. Bo'pti.
Xap to'xtabdi qahramon. Dadam bunday o'chimni olmaydigan bo'lsam. Aldırmaydı. Akılsız. İnanın hak orası qarab turdun mu? Hakını nemişki uğurmaysan? Nemişki inanın üçünü ipemeysen? Bu akılsız. Bu yakile demen. Bu akılsız. İnanın üçünü nemişki ipemeysen? Hak inanın orası qarab turdun mu akılsız? Akılsız. Kuluğun gep anlamamdı. Ben sana ne çıkıttım dedim ha? İnanın hakla bozda kısa. Qarab turma dep ben sana dedim mi demedim mi? Akılsız. Tayaqның таймен тетіп баққа. Хақ не? Маңа оқшаш ұрсаңмамды. Dadı bir bulmağın bilen. Anan bir qoğ. Kina оқшаш emez bu akılsız. Nemi haqlı inanın ұрыс qarab tursan? Gep qıla deymen. Ben sana tayaqның таймен тетіп qo'yay. Bu akılsız. Haqlı mаңа оқшаш ұрсаңмамды. Gep qıla yetimek. Gep qıla deymen. Bundan keyin haq inanni urus qarab turib baqaqini. U noahli. U yetimek. Acaba adamı. Hey, sana imtihan verişini kim koyuptu? Ha? İmtihandan öteligen taqdirdi mı? Yani şu dehqon bo'lsa. Dehqonning bolasi dehqon bo'ladi deganni biladigan sen. Cho'chirni xamsalab sen. Seni o'qitadiganga cho'q qara. Mening bir timi pulim yo'q. Bir timi pulim yo'q. Hey, yetim o'g'loq. Seni o'qitishga necha yildan beri qanchalik pul xarjlaganimni bilamsan, ha? Baribir qig'ining bilan cho'q qara. Yana shu, Nadika bo'lasan, Nadika.
Qahramonjon, xush xabar bolam. Sizni bu yer kelmang degandim opa. Bu ishlarni o'zim qilib tugatdim. Voy jinim bolam, sana chaqiriq ketdi. Nima? Chaqiriq ketdimi? Qani o'qib baqqina, qaysi maktabdan keldikin? Şinjan Üniversitesi'den keldi opa. Rasma, yolg'on aytmagansa? O'qish pulini qanday qilamiz? Dadanga ahvolni tushuntirib baqay bolam. Lekin uning qo'shilmaydiganligi ko'zimga ko'rinib turdi. Mushu kunlarda uning yuragi tashdaq qetib ketdi. Agar faqat amal topolmasak, urug' tuqqanlardan oz to'la bo'lsin qarz elib, dadanga uqtirmayla seni yo'lga sep qo'yman. Sen xotirjam bo'lgin o'g'lim. Bir amallarni qilib bo'lsimi, seni cho'qim maktabga yo'liq solaman. Örümchiga berib olsam, bir tarafdan o'qib, bir tarafdan ishlab, turmush ham o'qish rasxotimni o'zim hal qilaman. Sizga eg'irimni sanmayman, apa. O'qish. Endi bo'ldi qilsak bo'ladiki, xotin, ha? Uni mashinachilik o'qitganimmi, yetib qo'sh, ha? Sana desem xotin. Endi o ma uyning ishini qo'liga olsin. Bizning bu orom oldigan vaqtimiz bo'lib qoldi, xotin. Lekin dadasi. Nima lekin o? Gap bir quloq ishki. Endi uni o'qitadiganga cho'qara. Mening bir timi pulim yo'q. Meni qoyil qilaman deb to'liq og'ir bo'lma. O'qitqing kelgan bo'lsa, o'zing bir amal qilib pul tepib o'qitsang bo'laverdi. Mening karim yo'q. Bu ishga cho'qara. Meni to'liq aralashtirib olma. Mening karim yo'q. O'zing qanday qilsan qil. Mushu avtobusgan apa. Mushummikan. Jinim bolam, qahramon. Sen maktabga borgandan keyin hargiz o'yinga berilmay, yaxshi o'qigan. Mening umidimni aqlab olam. Ma'qul apa. Sizmi o'zingizni asrab. Men maktabda o'qiyman deb sizni jafoga qo'ydigan bo'ldim, apa. Hargiz undaq demagin bolam. Sen baxtingni topsanglar, men shundan xushal. Yaxshi o'qigan. Xo'sh, apa. Aman bo'lib. Jinim bolam, seni Xudoga topshirdim. Xo'sh. Mashinadan chiqqan. O'zingizni asrang, apa. Ma'qul. Xo'sh bolam. Xo'sh, apa. Maktabga berib qo'ysangiz, unutmagin bolam. Berib qo'ysangiz o'tgan. Xo'sh. Seni Xudoga topshirdim bolam. Oq yo'l bo'lsin. Xo'sh, apa. Xo'sh bolam, xo'sh. Berib qo'ysan yozg'in, ma'qulmi? Can balam deb bakkan anam Derya, derya Seyreşleri Yüz yüzümge akkan anam sen Derya, derya Seyreşleri Yüz yüzümge akkan anam sen Bilmeklerini aksıya kıydı Bana verip bakkan anam sen Bana verip bakkan anam sen Gece gündüz derdimi tartıyor Sefalarga katman anam sen Gece gündüz derdimi tartıyor
Baqrat. Manga qarag'ini. Rostdan ayt. Rostdan ayt to'g'timan. Qahramon nega ketdi? Gap qila. To'ydi. Manga rost gap qil. Bilmayman. Bilmayman. Ha? O yetim o'g'loqni qaysi puling bilan Urumchiga yo'lga soldi, ha? Qarz oldim. Nima deding? Qarz oldi? Ma gapni qara. Sen taqiy haqdan qarz pul oldingmi, ha? Kimdan olding? Ha? Qaysi saxovatchi sana pul beribdi? Sen onunla bir iş qilib berganmiding? Ha? O senin qo'shnoqmidi ya? Gap qila. To'la qalaymagan gumon qilmislar. Enimdan qarz oldim. Agar ishonmislar, berib so'rab baqslar bo'lmadimi? Estağfurullah. Bu qarzlarni endi qanday qaytarsan, ha? Qanday qaytarsan? Nadigachilik qilib bo'lsimi? Cho'qim qaytaraman. Meni tulish beramikin deb hamxel qilma, uqtongma. O'zing qanday tulsan tula? Mening bu ishlar bilan ko'rim yo'q. Tushunmadim. Menga tushuntirib qo'yaman. Seni qıçaşqan g'arq masjidlarning ustiga sakrab chiqib, mushuk degan to'qi yurak, nochi bo'lsang maydonga chiq deb tikan, hiliq mushuk sakrablam qochqil. Onchilik emas ku. İkimiz hem partidosh, hem yaqin do'st bo'ldik ku. Mening ko'zim tutqanim. Buningdimi yaqin do'stlikni demoqchiman.
Günlerin qandaq ötüp atqandı. Vaqtida pulni ivetip duramadım. Sen xeytіңді ta'tilda baranmayman depsin. Belkim o'qish puli tepish uchun ishlash xiyolida bo'lgan bo'lsan kerak. Bechara taleysiz bolam. Seg'inish o'tida puchlangan qalbimni qachonmi tinchlantirasiz? Qachonmi jinim apa deb oldimda paydo bo'lasiz? Xayr. Bomba kelgisin uchun. Qahramon, sizning yurgingiz bormi? Gapingiz bek ochiqchimi sizning? Ajab buni so'rab qoldingizmi? Shundaqmi so'rab qo'ydim. Yo'q. Men bilan yuradigan qiz texi bu jahonga aprida bo'lmagan bo'lsa kerak. Aprida bo'lgan bo'lsa-mu, topolmay yurgansiz balkim. Yoki o'qishni bitirib bo'lib, xizmatga chiqqandan keyin muhabbatlashishni o'ylashyapsiz. Meningcha, muhabbatning vaqti soati bo'lmaydi. Agar ikki qalb bir-birini haqiqiy yaxshi ko'rishsa, muhabbat tabiiy shakllanadi. Qandaq tabiiy? Masalan, ikkimiz bir-birimizni haqiqiy yaxshi ko'rishib qolsak, bir-birimizga mehrimiz tushib, ko'ngil rishimiz uzluksiz bir yilga bog'lanib qoladi. Aski. Degine bolam. Sana neç pul lazım? Mansum dada. Buncha ko'p pulni nima qilasan, bolam? Voy, opa. Men sana necha qitim tijorat qilaman dedim-ku, ha? To'liq sizni tugitibla o'qimayman deb maktabdan to'xtab qolgandan keyin tijorat qilaman degicha, etizari qishlarga yordamlasang bo'lmamdi. Bo'ldi. Onu ig'ir emgekten ezilib tugatsin demsen, ha? Og'zing kelganini jo'layverdi ekansan. Qandoq degan gap bu? Mana bu 1000 so'm. Rahmat dada. Tugisi yana beraman o'g'lim. Xotirjam bo'l, ha? Dada, sana ko'p rahmat. Xo'shamsiz? To'xta o'g'lim, to'xta. Sana desamchi o'g'lim, o'g'il bola degan pish kerak. Yo'qitishnimi, tepishnimi bilish kerak. Buni esingda chin tut o'g'lim. Ma'qul dada. Xo'sh. Ha, desili bolaga pul beraverib, yomon o'gitib qo'ydigan bo'llar dadasi. Bu ishlarga sen to'la aralashib ama. Voy, u tijorat qilaman dedi-ku, ha? Bekotalab bo'lib qolsa qanday qiladi? Allah versin cuma, ha? Sadıqcha ukam, bu bola o'rta maktab o'quvchisi qiladi. Uningga aroq ichkizni saqlab bo'ladi. Nima deydim Allah? Agar dardni qaydi. He, artık aralashma. Aroqni tasangmi bunda, gaday, ha?
Aka ağzını dur. Nima qilay? Qani. Xo'ja. Şey, qarab tursa. Xo'ja. Xo'ja. Ha. Gel. Amsa. Gel. Boş. Kim buldu? Kuya. Duymamsan? Kuya deyman. Var ya. Ha, qani xo'ja. Var ya. Bu araq nerin ketdi, ha? Bunu ne? Sizlerge dırılsın oynatır Amisa, ben oynaştım başladım aka. Yaşayın bugün. Oynadık ha? Oynayımız bugün. Bugün yaşayımız ha? La Vallahi ben bu Bo'ldi. O'tirib, nishey. Oltra fukami, oltra. Ha, Bo'ldi, o'ltir. Ani qo'ldan tatola. O'tir. Oltra deyman. Che. Bo'ldi jimotda. Variskan. Biz qachongacha mushundaq zakkisi yo'q ochiq aroqni ichaveramiz, ha? Manda uyingdan katta, to'qo go'shi degandek narsani achsang, zakkus qilib istak bo'lmamda. Aka, o narsalar bu bor, lekin pishirib yeydigan uy yo'q-da, ha? Dava. Mana dotlan gap. Senli chatoq yo'q desang-chi qara, uy degan mana menda, ha? Qanday dedi? Shu, akimiz bor. Sodiq akamning qo'lidan har ishni deyman. Varisjon. Sen texi meni tushunmaysan, ha? Men Sodiq akamning cho'qara. Qo'li yetmaydigan narsa yo'q, ha? Ajrala Mana uyga bordi, ha? Mag'ayli. Pul to'lab Ey, pulni to'lab o'tmayapsizlar, ha? Pul, ma pul to'lab Mau narsalarni bu og'ash ketay. Nechi bo'lyapti? Qo'lingdagi yetadi. Aka. Mana. Xo'sh. Xo'sh. Mahmud.
La'nati o'g'rilar. Xuddi meni to'qonlarim bilan tanishdik. Eng semiz, eng yo'g'on to'qonlarimni o'g'irlab emasmi? Bo'ldi, dada. Qalandirlar. Bu o'lgurlar. Chechilavermay chaylarni isla. Chechilmay qandaqmi tura olayman, apsi? Uni qo'y. Bo'ldi qila dada. Bunchalik qilib ketmak ishmi emas-ku bu. İlohim, maşini biz ülesən. Xudoyim jazoni berasan o'g'irlarning. To'qonlarimda onasining haqqi bormi-ki? Bu o'lgurlar. Savaqdaşlar, bu bir mavsumlik o'qishni qalbilik tamomlab, yana bir o'qish mavsumini kutib olish oldi turibsizlar. Men sizlarga bir ishni o'qtirmoqchi. Savaqdash qahramon bu mavsumda tirishib o'rganib, a'lo natija topganlik uchun men uni o'rganish hayit qilib tayinladim. Buningdan keyin men sizlarning uni texmi qo'llab berishinglarni umid qilaman. Rahmet. O'rganish boshlasak, qayerga boramiz? Maydon tarafga. Kichkina xalqning hayoliga parangiz bo'lamdi. Ma'qul.